Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Eng quvnoq bayram yangi yil barchangizga qutlug' bo'lsin. Efirda boshqacha shouni bayramona soni. Mana ko'rib turganingizdek hamma joyda bugun yangi yil shukuhi hukm surmoqda. Biz esa bugun kosa tagida nimkosa ham qilmaymiz. Muammolar ustidan ham kulmaymiz. Axir bugun bayram-ku. Shunday ekan, faqat bayramda, yangi yilda yaxshi niyat qilamiz. Bizni boshqacha sarguzashtlarni ko'rishga tayyormisiz? Unda televizor pultiga tegmang. Toshkent kanalida qoling. Biz boshladik. Yangi yil bayramini qor bobosiz, qor qiz, bezatilgan archasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Mana hozir ham ko'rib turganingizdek, bizni atrofimizda qor bobo, qor qiz juda ham ko'p. Ular katta-yu kichikka xursandchilik ulashishdan charchashmayapti. Axir Yangi yil bayram-ku. Hammasidan ham bolajonlarimiz juda ham mamnun. Axir ular qorbobodan sovg'a kutishadi. Darvoqa, bizni boshqacha shouda boshqacha qorbobolarimiz ham bor. Axir bizda parodiyalar shousi. Masalan, tasavvur qiling. Eng mashhur kino yulduz Jeki Chan qorbobo bo'lganida qanday bo'lardi? Sizga boshqacha shouni, boshqacha qorbobolari. Gap yo'q. Faqatgina qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Yangi yil nafaqat yilni kutib olish hayajoni bilan qiziq. Balki o'tgan yilni kuzatish, uni sarhisob qilish, yangi rejalar tuzish shartini ham oldimizga qo'yadi. Masalan, bizning boshqacha shou dasturimiz efirga chiqqaniga hali ko'p bo'lmadi, ammo yaxshigina tomoshabinlarga ega bo'ldi. Muxlislarimiz biz bilan birga muammolar ustidan kulib borishdi. Natijalarchi, yil so'ngida kichik va quvnoq bir sarhisob o'tkazsak yaxshi bo'lardi-da. Albatta shunday qilamiz. Yana shunaqa gaplar qolqizam. Hozirgina parodiyachi qorbobolani ko'rgan edik. Mana haqiqiysi ham kelib qoldi. Assalomu alaykum. Qor bobo. Va alaykum assalom, muxbir ukam Orif boy. Qalay ishlar? Iye?
Qor bobo, meni taniysizmi? Ya, nega tanimas ekanmiz? Axir men Qor bobo bo'lsam, men hammani taniyman-ku. Qolaversa, boshqacha shouni biz oilaviy tomosha qilamiz. To'g'rimi qizim? Aytgancha meni xassam qani? Voy bobojon, xassiz chanada qolib ketibdi. Ha, chanada qolgan bo'lsa hech qisi yo'q, zarari yo'q. O'zimni chanam. Pult bilan qupladingmi? Quruq-quruq. Ha, bo'l, hech kim tegmaydi. Chanani pulti ham bormi hali? Ha, endi biz zamonaviy Qor bobomiz. Boshqacha shouni mana shunday olib borasan lekin, mana shunday. Yaxshimi, yoqadimi, rahmat. Oilaviy tomosha qilib mazza qilib kulamiz. Qor bobo, oilangiz ham bormi sizni hali? Ha, oilaviy ko'ramiz. Ha, oila nima endi, oilam bo'lmasa qani? Axir erkakman-ku, oilam bo'ladi-da. Mana Qor qizni kim tuqqan? Qor kampirim tuqqan. Qor kampirni erkim, Qor bobo. Oilamiz bor. Uzr, uzr. Yolmog'iz sizni kampiringizmi yo'q? Yo'q, yo'q, yo'q. Yolmog'iz kampir menga tegmadi. Va men bir umr minnatdorman shundan beri. 500 yildan beri minnatdorman. Qor kampirim yaxshi o'zimni, Santa xonim. Yaxshi. Nimasi bilan sizga yoqadi boshqacha shou? Boshqacha shou xuddi menga o'xshaydi. Odamlarga yaxshilik qilishligini, odamlarning kayfiyatini ko'tarishligini o'zimga o'xshataman. Mana shu o'xshat jihatlarni aytdingiz-da, Qor bobo. Endi mana sizni ko'rishdan oldin men ham shu yil sarf hisobini o'ylab o'tirgan edim-da. Qarshi bo'lmasangiz, shu qilgan ishlarimizni birgalikda borib bir sayr qilib ko'rsak. Natijasini nima? Natijasini ko'rsak. Qor qizim, vaqting bormi? Ha, ketdik. Vaqtimiz bor ekan. Qani? Ketdik bo'lmasa. Mana Qor bobo qarang. Bu manzarani yaxshi emasligini mahalla raisiga biz tanbeh berib aytgan edik. Mana kitob do'koni yonida aroq do'koni. Mana buni tuppa-tuzuk o'qimishli odamsiz uka. Aqlingiz yetmadimi ha shunga? Ha? Axir hayotning o'zi qarama-qarshiliklardan iborat emasmi? Mana yaxshi, yomon, kecha, kunduz, oq, qora, ayol, erkak va hokazo va hokazo. Mana aroq magazin, kitob magazin. Biz hatto bu joyga, bu juda ham aralagi yaxshi joy. Biz bu yerga maktab o'quvchilarini ekskursiyalarga olib kelib, ma'naviyat darslari o'tamiz kerak bo'lsa. Nima? Qanaqasiga bu, otaxon? Bollarga ko'rsatamiz. Yaxshi o'qisang, aqlli yigit bo'lsang, mana bu kitob magazinga kirasan. Yaxshi o'qimasang, yaxshi bir kasb egasi bo'lmasang, buyoqqa kiradigan bo'lib qolasan deymiz-da. O'rnak bo'ladi bu joylar. O'rnak bo'lish uchun ataylab shuna uyushtirgansiz. Uyushtirilgan bu. O'zimiz mahallamiz yoshlarini o'ylagan holda albatta. Mana o'zgarish yo'q. Bolaligidan qolib yaxshi yigit, uni taniyman. Bolaligidan taniyman. Juda ham yaxshi yigit. Lekin siz qayg'urmang. Men o'zim tayinlab qo'yaman aytgan. Yangi yilda hammasi yaxshi bo'ladi. Qolaversa, men o'zim hozir Qor qizni xassamga jo'natdim. Pultni ham berib yuborganman. Chaladan qul-qul-qul-qul achib olib keladi-yu. Men o'zim xassam bilan abrakadabraka deb to'g'ilab tashlayman. Qayg'urmang. Bugun bayram kayfiyat tushmasin deyman-da. Yo'q, kayfiyat tushirmaymiz. Lekin mana shu mahalla raisi bir gap ta'sir qilmaydigan rahbarlardanmi deyman-da, Qor bobo. Yo'q, endi uni ham to'g'ri tushuning. U yaxshi rahbar. Uni ham rahbarlari bor-da. Uni ham rahbarlari bor. Qayg'urmang. Men o'zim aytib qo'yaman hammasiga. Bo'pti, mayli. Sizga ishondik. Endi keyingi manzaraga. Marhamat, ketdik. Sizni ham olib ketdik. Yuring. Mana Qor bobo, bu manzaralarni qarang, o'zgarish yo'qda, butun bir xalqimiz hozir, butun bir millatimiz shu tilga, tilni himoyalashga shuncha kurashayotgan bir paytda, hamma joyda mana chet el yozuvlari hali ham o'zgarmaganda. Natija yo'q. Buni ham aytdinglarmi? Aytdik. Rais bo'y. Mana katta ko'chani ikki tomonida ham
hammasi ruscha, chet el tillarida yozilgan ana bannerlar. Birorta ham bir o'zbekcha yozilgan so'zni ko'rmayapman. Bunga nima deysiz? Tuppa-tuzuk o'qimishli odamga o'xshab ko'rinasiz. To'g'ri. Shunga ham aqlingiz yetmadimi? Axir biz azaldan mehmondo'st xalqmiz. Men sizga aytsam, kajon. Qolaversa, hozir turizmni rivojlantirish ustida bosh qotirib turibmiz. Butun dunyodan kelsin bizni, yurtimizni ko'rsin deb. Endi chet eldan mehmonlar kelgandan keyin, ular o'z uyidagidek his qilishligi uchun biz ataylabdan o'zlarini tillarida, o'zlari tushunadigan qilib o'sha nomlab va o'zlarini tillarida she'rlarni bitib qo'yganmiz. Mehmondo'st xalqmiz. Axir biz azaldan mehmondo'st xalqmiz, ukajon. Mendek mehmondo'st odamni hozir xafa qilyapsiz, qattiq xafa bo'lib ketyapman. Yo'q, siz xafa bo'lmang. Oqsoqol, tilga bo'lgan hurmat, bu ma'naviyat qayerda qoldi? O'zbekcha birorta bir yozuvni ko'rmayapmiz. Axir biz O'zbekistondamiz, to'g'rimi? Albatta, O'zbekistondamiz. Biz shunda ham o'z ona tilimizni yaxshi bilamiz, maktablarda o'rganganmiz. Bunga shubha yo'q. Yoshlarga o'qityapmiz. Endi biz chet elliklarga aytaman-ku, mehmon do'stmiz, o'shalar tushunsin uchun. Qolaversa yoshlarimiz bu nimadir so'raydi. Men keyin bunga tarjima qilib beraman. Til o'rganishadi yoshlarimiz. Ha, ham biratona til ham o'rganadi. Til o'rganishadi. Chet tili, masalan, rus tili, ingliz tili, fransuz tili, ispan tili, arab tili, afrika tili, avstraliya tili, xullas ko'p til bilgan yaxshida. Endi ukajon. Hamma yoqqa inglizcha yozishyapsizlar, ruscha yozishyapsizlar deb ko'p boshimni og'dirma. Biz o'z ona tilimizga bo'lgan hurmatimizni cheki yo'q. Mana, kerak bo'lsa eng yaxshi she'rlarni o'z ona tilimizda yozib, katta banner qilib ilib qo'yganmiz. Ya, abu qo'zoqol, abu banneringizni daraxt to'siyotdi-ku, ko'rinmaydi-ku bu. O'qishga qiynalyapsizmi? Ha, o'qish osonmi sizga? Buni o'qimoqchi bo'lganlar kelib qiynalsin. Kerak bo'lsa norvon qo'yib o'qitsin. Vatanparvarlik ruhi mana shunda. Bunda ham bir hikmat bor ekanda. Ha, behikmat yurmaymiz. Mana, Sanjarbek. Mahallamizning eng o'qimishli yigiti. Qarang, bolasi ham o'qimishlida. Mana o'qiyapti mana shu yozuvni. Hozir mana shuni o'qiyapti deb o'ylaysiz. O'qiyapti. Shu o'qimishlida, bolasi ham o'qimishli. Mana shu o'sha ota bolani o'zim guvoh bo'lganman bir necha marta norvon qo'yib o'qitgan degan. Ilmga chanqoq bular. Yo'q, ha. Mana yuringchi bir o'zi bilan gaplashaylikchi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Sanjar aka? Hozir mana shuni o'qib o'g'lingizga tushuntirib beryapsiz shekilli, ha? Nimani o'qiyman? Mana bu bannerdagi yozuvni. Hay yo'q, biz xurmo olib bering deb qoldi o'g'lim. Hali pishmagan dedim. Har safar o'tganimizda har xasha qiladi xurmo olib bering deb. Hali pishmagan-ku. Pisha olamiz dedik. Ha, demak siz har safar mana shu xurmoni kuzatib, qarab ketasizlar, to'g'rimi? Qarab turibmiz, pishini kutyapmiz. Pishsa shu o'g'limga olib beramiz. Kattalik qilmang. Boladan so'rang. Qani, hozir sizlar nima qildinglar? Adangga xurmo bering dedim. Ha, xurmo bering deding. Ana, oqsoqol, mana siz bo'lsangiz o'qiyapti deysiz. Norvon qo'yib o'qiydi deysiz yana. Bular norvonni meva olib yeyish uchun qo'ygan. Bo'ladi. Bola mevaga ko'zi tushib qoldi. O'qiyman deb to'xtadi o'zi. O'zim guvohi bo'lganman bir necha marta norvon qo'yib o'qiyotganligini. Yo'q. Demak, o'sha norvonni mevaga qo'ygan bo'l, oqsoqol. Mana shu joydan ham baribir chiroyli bir qutulib ketishdi niyatidasiz. Lekin tanog'ingiz kelmaydi-ya baribir. Oqsoqol, bunaqa emas-da.
Mana aziz teletomoshabinlar, boshqacha shouni bayramona soni davom etyapti. Juda qizg'in pallasiga yetdi. Hamma joyda bayramona kayfiyat. Qarang. Hozir uzr. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu boshqacha shouni boshlovchisi Orifjonmi? Ha, boshqacha shouni boshlovchisi Orifjonman. Ye, Orifjon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu meni qaynonam loyihasida chiqdim. Haliga kuyovman. Haliga qaynonamni maqtagan. Ye, ha, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, nima gaplar? Bayramlaringiz bilan, yangi yillar bilan. Sizdan bayramlaringiz bilan. Bizga xo'shaloq bayram bo'ldi mana. Qarang. Avo, aytdim-ku men sizga, agar men qaynonamni yaxshilab maqtasam, menga mashina sovg'a qilmoqchi degandim, esingizda bo'lsa. Ha. O'shani bugun mana samarasi berib turibdi mana. Agar shu atrofda bo'lsangiz, bizga yaqinroq joyda bo'lsangiz, keling. Men sal uzoqroq deman shu desangiz, mashina olib xursandchiligimdan kimdan bir yaqinlarni, uzoqdagi yaqinlarni, qarindoshlarni aylanib yuruvdik. Sal uzoqroq dedim, Orifjon. Ya, avo buni ilojisi bor-u. Mana o'zingiz haligi mobil telefoningizga tasvirga oling, tabriklangda bizani Telegram manzilimizga yuboring. Hozir hamma narsani iloji bor-u aka. Ha, shunaqa qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi aka. Bo'ldi, tushundim. Siz nimaydalik suratga olib, chiroyli qilib jo'natib yuboraman men sizga. Bo'ldi aka. Jo'nating, kutamiz. Sog' bo'ling. Orifjon, xudo xolasa uchrashamiz, borsam. Xo'p, albatta. Bitta osh bizdan. Bo'ldi. Rahmat. Buni qarang, muxlislarimiz ko'paymoqda. Bu meni qaynonam loyihasiga chiqqan yigit. Esingizdami? Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi. Bu mening qaynonam ko'rsatuv. Yo'qroq aytmaysiz. Olyaptimi? To'xtam boshqa. Olyapti, tinchlikmi, nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uylanganmisiz? Albatta uylanganman. Farzandlaringiz ham bo'lsa kerak? Albatta, farzandlarim 2 ta. O'g'il qiz. Juda ham zo'r-ku. Qaynonangiz ham bormi? Xotiri bo'lgandaki, albatta qaynona bo'ladi. Osmondan shalpillab tushmaydi-ku. Qaynonam bor. Yaxshi ko'rasiz. Qaynonangizni yaxshi ko'rasizmi? Albatta, yaxshi ko'rishim gapmi. Qaynona deganingizga qaraymana ilhomlanib, kayfiyatim ko'tarilib, men juda ham yaxshi ko'raman. Menimcha menday yaxshi ko'radigan kuyov bu dunyoda bo'lmasa kerak. Juda ham yaxshi ko'raman men. Ular ham sizni yaxshi ko'rsalar kerak. Albatta, men shubha qilib yurardim har zamonda, lekin bizda 5 ta boja, 5 ta qizlari bor, 5 ta kuyovimizda. Lekin men bilamanki, shu 5 ta kuyovda ichida eng yaxshi ko'rgan suyukli kuyovi bu albatta men. Shubhasiz men. Juda ham baxtli kuyov ekansiz. Albatta baxtli kuyovman. Qaynonam har kuni yonimda. Har kuni yonimda deysizmi? Qaynonangiz bilan birga ishlaysizlarmi? Nega endi birga ishlashim kerak? U kishi ishlamaydi, pensiyada. Unda qaynonangizni ko'rishga har kuni borib turasiz, shundaymi? Nega endi borishim kerak? Axir qaynonam har kuni yonimda deyapsiz-ku. Ha. Tushuntirib aytsam, sababi yonimda deganim, har kuni ko'rishib turamiz deganim, men ichki yo'lim. Yo'qsa qaynonamnikida yashayman. Ishda baxtli bir oilalardan birimiz. Gap bu yoqda ekanda. Qaynonangizga qo'ng'iroq qilib yaxshi ko'rishingizni aytasiz. Ha, bo'ladimi shunday. Ishtali bo'lib qoladi. Xursand bo'lardi. Bo'lmasa. Marhamat, mana telefon. Bizota qilib qo'ymasmikimiz? Ha, xursand bo'ladi. Alo, assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Ertalab salomlashgandik-ku. Oyijon, yaxshimisiz? Ovora qilmadimmi? Ayo, nega ovora qilasiz? Men suyukli kuyovingiz. A, tanidim. Yana nima bo'ldi? Gapiring, kuyov. Oyijon. Men sizni yaxshi ko'raman. Ha, voy bolam. Biz ham sizni yaxshi ko'ramiz. Endi baxtimga doim sog' bo'ling. Siz baxtimizga demoqchi edim. O'zi tinchlikmi? Qizim bilanmisiz? Tinchlik. Ha, yo'q, qizingizdan meni ishxonaga tashab o'zi ishga ketdi. Yaxshi.
Gapiring, nima gap xavotirga solyapsiz? Yo'q, xavotir olmang. Endi bilasiz-ku, men sizni dunyodagi eng yaxshi qaynona deb o'zimga men sizni yaxshi ko'rganimdan qarang, hayajon bosyapti. Bizning baxtimizga doim sog' bo'ling. Bizni qanchalik qo'llab-quvvatlashingizni bilamiz. Biz oilaviy sizni yaxshi ko'ramiz. Doim mana shunday lombillab, doim mana shunday ovozingiz chaqmoqday bo'lib, go'zal bo'lib yurishingizni xohlayman. Voy rahmat, bolam. Tinchlikmi? Ha. Oyijon, men sizni xursand qilmoqchiman. Anaqa bu meni qaynonam degan ko'rsatuvni doim ko'rasiz-ku. Ha. Ana shu ko'rsatuvga chiqyapman. Siz televizorda ko'rasiz. Voy, yo'g'e, ko'raman ko'rsatuvni. Voy, rostdanmi? Ko'ryapti. Mana. Voy, sog' bo'ling, bolam, sog' bo'ling. Xo'p, oyijon. Siz ham sog' bo'ling. Qoyilman. Qaynonangizni juda ham yaxshi ko'rar ekansiz. Menimcha qaynonangiz ham sizni mana shu so'zlaringizdan keyin juda ham qattiq hurmat qilsalar kerak. Albatta, mana ba'zi bir qiziqchilar qaynonani shunday bir yomon qilib ko'rsatadi-da. Nega? Yomon qilib ko'rsatadi-da. Mana o'taligi multfilmda eslatib boradi, Tommy Jerry, Zayis Volk, o'shanaqa. Mana masalan, Latifani qarang. Bir o'rtog'i yuzlari qop-qora bo'libdi. Qaytayotganmish o'rtog'i ko'rib, "Ha, qayerdan kelyapsan? Muncha xursandsan?" desa, "Qaynonamni kuzatib kelyapman." "Qaynonang kuzatib kelayotgan bo'lsang, nega yuzlaring qora?" desa, "Poyizga mindirdim-da, xursandligimdan relslarni o'pdim" deymiş. Kulgilimi shu. Kulgili emas bu. Kulgili bo'lsa ham kulmas kerak bunga. Bu yerda qaynonani o'ylamayapti bu yerda. Qaynona bu axir onam. Biz o'zbek yigitlari, o'zbek kuyovlari bunga qarshimiz. Juda ham to'g'ri aytasiz. Oyjonlarimiz, qaynonalarimiz baxtimizga omon bo'lsin. Doimo mana shunaqa qaynonangizga, mehr oqibatingizga ko'z tegmasin, mehr oqibatingiz yo'qolmasin. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat. Oyjon, men baribir sizni yaxshi ko'raman. Bir umr sizni yaxshi ko'raman, to oxirgi nafasimgacha. Sizni sevib, ardoqlab ko'tarib yurishga tayyorman, oyjon. Rahmat. Sizga ham rahmat. Tashakkur. Baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Va qo'sha qarishga, baxtli bo'lishga biz majburmiz, chunki mana shunday qaynonam bor meni. Rahmat sizga ham. Bo'ldi, stop bo'ldi. Qachon chiqadi bu? Yakshanba kuni. Yozib olay. Yakshanba soat nechida? Kechki soat 7 da. Qaysi kuni? Toshkent telekanali. Toshkent kanali oyijonimga aytib qo'yaman, xursand bo'ladigan bo'ldi. Sabab bordi, sabab. Qanaqa sabab? Menga mashina olib berishlari kerak. Shu tezlashadigan bo'ldi. Ha. Gap bu yoqda deng. Rahmat sizga ham. Sizdagi kuyovlarimiz ko'p bo'lsin. Rahmat. Shuni bir kulib oborasi ko'rsatuvdi, bir xursand bo'lib ketaman. Bitta kuling, bitta kuling. Gap yo'q. Sog' bo'ling, tashakkur. Ha, azizlar, mana borgan sayin boshqacha shouni muxlislari ko'payapti. Toshkent kanalida qoling. Ha. Ya? Mana o'zi aytganidek, boyagi yigitni video yozuvi 6 sekundda keldi. Hozir uni tomosha qilamiz. Aha. Arifjon, assalomu alaykum. Mana men suratga olib jo'natayapman. Mana mashina, mana men bir ajoyib bir baxtli kiyovlardan biri. Bunaqasiga tursak qani? Yaxshi ko'rdim lekin. Voy. Yo, bu boshqa mashin. Mana. Hayajon. Yo. Mana. Hoz. Mana qaynonamning sovg'asi. Mana nomerlari ham. Mana 70. Mana men bemalol kalitini ham ko'rsatishim mumkin. Ajoyib bir qobalt sohibiga aylandik. Arifjon, sizga katta rahmat. Avvalo qaynonamga rahmat. Keyin sizlarga ham katta rahmat. Qarang, mana shunday bir bayram qo'sharoq bo'ldi. Bayram bizga yangi yil. Aziz tele tomoshabin do'stlar, barchangizni yangi yil bilan tabriklayman. Menga o'xshab qo'shaloq bayramlari egasiga aylanib yurishinglar va mana shunday chiroyli mashinalarni
savollarni savollarni egasi bo'lishinglarni yuragimdan xohlayman. Men nomerda nomerda yana qaytadan ko'rsataman. Ko'rinyaptimi? Mana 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 az az 70 bayramlar muborak bo'lsin. Qalay. Juda baxtli ku, ha? Ha, bizni boshqacha shouni qahramonlari shunaqa. Sizga yana bitta surprizimiz bor. O'sha baxtli kuyovni, qaynota qaynonasini topdik. Assalomu alaykum. Bayramingiz muborak bo'lsin. Kuyovingizni ko'rdinglar? Ko'rdigan, ko'rsatuvlaringda rosa bizlarni maqtab gapirdi. Bizlar ko'rib, o'zim ko'rib xursand bo'ldim. Chunki men o'zim ham juda yaxshi ko'raman kuyovimni. Kuyovimni yaxshi ko'rganimdan uch kuyov qilib olganman. Nima desam aytganimni qiladi uyimda. O'zimni o'g'limdek ko'raman. Yangi yilga surpriz qilganman. Xuddi shunaqa sovg'a nom qo'yganmiz. Endi qaysi ma'noda o'sha haqiqatdan bizani ko'nglimizdan chiqqan farzandimizdek ko'rganimizdan mana shunaqangi qarorga kelganmiz biz. Endi hali aytadi-yu, men o'zim ham ichki yo'q bo'lganman. Hali nimani qaynatani tuprog'ini, kuyov tuprog'ini qaynatani tuprog'idan oladi deganda, kuyovim ham ichki yo'q. Qolaversa, men farz navaramiz bor. Navaramiz ham juda ham xursand, bolajon. Hali nima deydi? Kelajagimiz nimasi? Kelajagi. Kelajagimiz. Ismingiz nima? Uchqan. Uchqunbek. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Dadamga o'xshab ichki yo'q bo'laman. Ye? Ana, ichki yo'qlar oilasi. Ha azizlar, ichki yo'qlar oilasi. Boshqacha shouni bayramona soni davom etadi. Biz ketdik. Yangi yil, yangi yilda ravon bo'lsin ko'chalar, yangi yil qishloqlarda nurga to'lsin kechalar. Hofiz jonli aytaversin, futbolchilar yutaversin, yurtimda zo'r oylik bor deb musofirlar qaytaversin. Yangi yil, yangi yilda ravon bo'lsin ko'chalar, yangi yil qishloqlarda nurga to'lsin kechalar. Hey! Yangi yil, yangi yil, yangi yil, yangi yilda ravon bo'lsin ko'chalar, yangi yil qishloqlarda nurga to'lsin kechalar. Olim aka, uzr kutib qo'ymadim aka. Kech qoldingiz. Telefon bo'lib qoldi aka, telefon bo'lib qoldi. Bu meni qaynonam degan bir loyihamizda chiqqan bir yigit bor edi. O'shanga qatnashgan bir yigit qaynonasini maqtab chiqqan edi. Qaynonasi unga mashina sovg'a qilibdi. O'shanga telefon qilyapti xursand bo'lib. Qaynonalarning mardligini qarang. Mana men masalan qaynonamga bir 10 ga yaqin shulay aytdim. Valasapdan olib bermadilar menga lekin. O'zlariga aytib berdingizmi? Eshitdilarmi? Efirga berarsizlar o'zlari. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qani avtorlar bilan bering. Mana hozir sizga, mana hozir imkoniyat aka. Shu qaynonangizga. Hazil o'z o'rnidagi Orifjon, lekin qaynona ham bir ona. Ona. O'zbekistondagi hamma onalarimni yaxshi ko'raman. Sizlar bu mening onam ko'rsatuviga parodiya qildinglar. Men bu mening onam qo'shig'iga boshqacha bir parodiya yozdim. Zo'ru. Chunki O'zbekistonda onalarni turlicha yaxshi ko'radi. Viloyatlar har xil yaxshi ko'rar ekamiz onalarimizni. To'g'ri. Mana shu qo'shiq originali. Originali. Har bir istagimni chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan. Dard cheksam multirab yonimda yotgan, bu meni onam, bu meni onam. Mana masalan Surxondaryoda, bizani Surxondaryoda. Bu qo'shiq boshqacha aytiladi. Qani, qanaqa bo'lar? Lubboy narsani shoppa olib bergan, menga tosh otgandi g'ish bilan so'gan. Jilasam cho'vdirab jonimda jotqan, bu mening enam, o'zimda enam. Bu qo'shiq rahmat, rahmat. Buxoroda umuman boshqacha aytilar ekan. Qanaqa aytilar ekan buxorocha talqini? Ibbi problemamni rishat qilganlar,
Menga tosh otganga g'ishchalarni otganlar. Qerimdir og'risa doktorchalarni chaqirganlar. Bu meni onam, bu meni nanam. Nanamdirgan u. Ha, nanam deydi. Keyin bu qo'shiq Namanganliklar bilasiz. Namanganda onalarimizni hurmatlari cheksiz hamma yoqda ham. Shirin shevasi. Shirin shevasi. Ha, to'g'ri. Her bir istagimni cho'risini topgan. Manga tosh otganga jonini otgan. Dard cheksam miltillab yonimda yotgan. Bu meni abamli, bu meni abam. Qashqadaryoda rahmat, rahmat. Qashqadaryoda endi bilasiz, onalarimiz ham seriozni onalar. Seriozni. Oybarchinning avlodlari, Alpomish avlodlari deydi-da. Demak, Qashqadaryoda onalarni qanaqa e'zozlashadi? Ulaysanga balam deydilar. Tosh otgan o'zlari yechidilar. Shamollasam kiygotlar berichidilar. Bu meni unamlar, ulayda unam. Shang. Yashang. Qoyil, qoyil aka. Rahmat. Ha, aka yig'lavordingiz? Ona deganda o'zim onamni sog'inaman. Men poytaxtda yuramiz. Oyda bir marta ko'raman yo ko'rmayapman onamni. Orif aka. Ba'zi onalarimiz yaxshi ko'ramiz, to'g'rimi? Albatta. O'sha oyijonlarimiz, onalarimiz, inalarimiz, abamli, hamma-hammalar, unam, Qashqadaryolik unam. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Sizlarday beozor, beg'ubor insonlar hayotda juda kam. Bayramingiz muborak bo'lsin. Boshqacha shovni ko'ringlar, hamisha kulib yuringlar. Mana shuni uyga olib ketsam bo'ladimi? Mana qara 2020 deb yozilgan ekan. O'g'lim qiziqadi-da. Nuqul kelsangiz bir narsa ilib ketasiz. Ha aziz teletomoshabinlar, boshqacha shouni bayramona soni o'z poyoniga yetib boryapti. Ko'rsatuvimizni ajoyib bir musiqiy parodiya bilan yakunlaymiz. Barchangizga yangi yil muborak bo'lsin. Omon bo'linglar. Bugun boshqacha shouda boshqacha bir duet qo'shiq bilan chiqmoqchi edim. Lekin duetdoshim kelmayapti. Endi harakat qilaman, ikki xil ovozda kuylab berishga. Atirgullar ochdi chiroyi, atirgullar ochdi chiroyi, qara ko'shku billur saroyi. Yulduzlar ichratan xoy, yulduzlar ichratan xoy, azizim san mening, mening azizim. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy, qara ko'shku billur saroy. Yulduzlar ichratan xoy, yulduzlar ichratan xoy, azizim san mening, mening azizim. Yulduzlar ichratan xoy, azizim san mening, mening azizim. Yulduzlar ichratan xoy, yulduzlar ichratan xoy, azizim san mening, mening azizim.